Toza Arashanlaridan keldi mana. Bozorga chiqibdi. Qo'yni haqiqiy zotidan. Ishqibozlari, bitta laykni bosib qo'yasizlar. Sherzodbek, bular narxi nechi pulda endi? Buni o'ziga aka 8 milliondan aytyapmiz. Kami qancha? Ektish. Tishi ham yosh. Kami telefon qilishsa, xayri bor, o'tib beriladi. Xudo xohlasa. Bag'ida sheriklari bor. Buyog'ida sheriklari, qo'ylar haqiqiy. Ular bo'g'oz hammasi. Hammasi bo'g'oz. Qo'ylari bo'g'oz. Ko'p yosh. Ektish, to'rt tish qo'ylar. Qo'ylar arzon. Qanchada endi bular? Оптом iga 7 milliondan. Tanlab olishiga kelishamiz. Mana bu ham narx qo'yilib. Mana qaranglar, tug'ay deb turganlaridan so'raganlar uchun yoshini ham bir ko'rsatib o'ting. To'rtta. Yoshlari ham zo'r ekan. Nechi pulda endi bular? Kelishtirib aytsangiz, xudo xohlasa. Hammasini olishsin, bir joyga 7 milliondan ketaveradi. 7 milliondan bir joyga. Ha, ketaveradi. Bo'ldi. Доставка si. O'ylashmasin. Bo'ldi. Barbariga 7 milliondan bir joyga. Telefon qilsalar, ishlaringni bitirib beradi. Bu qo'ylar. Qo'ylar hammasi qirg'izniki. Qo'ylar kallaboshlarini, qo'ylari udoridan. Hammasi qirg'iz метка. Mana таможня. Qo'ydi. Таможня метка. Bu qo'y ham ektish mana. Shak. Qarisi yo'q ekan, hammasi shak, to'rt tish qo'ylar. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarda aytaverasiz. Sherzodbek. 95 lar. 95 lar. 663. 663. 05 90. 05 90. Telefon qilishsa, xayrini o'tib beraman. Bir Telefon joyga qilaverasizlar. ketaveradi. Obunachilar ishlaringni bitirib berishadi, xudo xohlasa. Qo'ylar zo'r haqiqiy.